Fevral oxiri chiqqan jo'ja. 4,5 kilo bor. Tomoshaga 1-2 kunda birinchisiga oyog'ini ko'ramiz. Ishqibozlarga keyin taklif qilamiz oyog'ini ko'rgandan keyin. Ash videoni kommentariyasida Telegram kanalimiz silkasini qoldiraman, qo'shilib olinglar. Telegramga joylaymiz sparingini, xudo xohlasa. Sheriklarni 5 ta sherigi sotildi. Olganlar yaxshi urishdi, rahmat deyishdi. Buni o'zimizga beli dukurrog'ida, xunukrog'ida o'zimizga qolgan. Buni bugun erta urishtirib ko'ramiz, xudo xohlasa. Kommentariyada silka qoldiraman, Telegramga qo'shilib olinglar.